barchaga YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Bizning bosh homiymiz Hello Kids brendi. Xo'p, bugun bizda yana maktab savollari. Xo'p, bizga propiska bo'lib qo'yildi. Biz oy oxirigacha 100 mingta bo'lishimiz kerak. Hozir sizlar bilan bugungi ishtirokchilar bilan tanishamiz. Xo'p, bugungi ishtirokchilar bilan sizlarni tanishtiraman. Farangiz va Muhammad Amin. Assalomu alaykum hammaga. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Tez 100 mingta bo'lishimiz kerak. Telefon qilishga faqat bir marta bo'ladi, boshqa qaytib qila olmaysizlar. Bu ham bekorga qilinmagan. Har bittalani baringlar va shaqqa yozilib boradi va oxirida kimda ko'p bo'ladigan bo'lsa, o'sha Hello Kids brendini yuboradi. Hozir sizga fanlarni tushuntirib o'taman. Adabiyot, ona tili 1 balli birinchi fanimiz. Geografiya 2 balli ikkinchi fanimiz. Tarix 3 balli uchinchi fanimiz. Musiqa, kino 4 balli 4 fanimiz. Sport 5 ballimiz. 5 balli. Rosa qiyin bo'ladi sport. O'shancha boshlaymiz. Hozir men adabiyot fanidan boshlayman. 1 balli. Adabiyotda o'zini o'rniga ega ayol shoira kim? Adabiyotda o'zini o'rniga ega ayol shoira kim? Zulfiya. Xo'p, keyingi savol. Tayyormisizlar? Ha. Sariq devni minib asarining muallifi kim? Sabarimni Men eslashib qoldim. Boshlaydik. Xo'p. Sariq devni minib asarining muallifi kim? muallifini yozganimi? Ha. Telefon qilishim kerakligini bor. O'tkir boshing. Yo'q. Bos. Biliyorum. Bos var. Любой lekor. Qaysi yozuvchilik bor? Siqil Alisher Navoiymi? Bosh harfini yordam ber. X. Hamida Olimjon. Bosib. Hop. Edeymi? Ha, edim. Xudoberdi Noxtaboyev. O'zbekiston davlat gerbi qachon qabul qilingan? 1992-yil. To'g'ri. Qo'ling bor bo'lsa, tekrar hammada mardonda bo'ladi. Bayrog'imizdagi 12 yulduz nimani bildiradi? 12 ta viloyat. Qo'lingizga Muhammad Aminga montajchilasidan qo'yib olinglar. kerak. Ganilov Anuboni teskarisi nima? Ikkalasini ham aytish kerak? Yo'q, bitta dona. Ikkalasi Ganilov. Nima Galibov? Ganibo. Ganilov Anubov. Buni mancha ikki uxlab suydigan qilmasi kerak bu so'z. Galibov. Ganilov nima? Ganilov Anuboni teskarisi nima? Ganilov Ganilov Bo'ldi. Yo'qing. Yo'q. Obuna bo'ling. Demak, bizning adabiyot fanimiz tugadi. Endi 2 balli geografiya faniga o'tamiz. Geografiyani birinchi savoli, bu 2 balli savollar. Yaxshilab ahamiyat beringlar. Dunyodagi eng kichkina davlat qayerda? Qanaqadir? Yekari orasida. Yo'q. Nomini aytish kerak. O'sha shahar ismi nima? A few moments later. Rossiya. Rossiya bor.
Boshqa harfi nima? V. V. Vietnam. Yo'q. Yaqindan kelayotgan yili, yaxshi. U davlat. Meksikado. Yo'q, adlash. Vatikan. To'g'ri. Myunxen qaysi davlatda joylashgan? New York. Yo'q. Xitoy. Portugal. Yo'q. Yana, tezroq. Myunxen. Myunxen. Xitoy. Yo'q. Kanada. Yo'q. Yaqin. Yaqin. Kanadaga yaqin. Yaqinlashdik. Argentina. Yo'q. Давай, tezda. Aha, boshqasini ayt. G. Kolumbiya. Yo'q. Germaniya. Bayrog'ida Bayden rasmi bor davlat nomi nima? Nimani? Kanada. To'g'ri. Eshitmay qoldim-da. Romchilik. Hop. Afg'oniston poytaxtining nomi nima? Afg'oniston. Poytaxtining nomi nima? Ularni poytaxtining nomi bizani ismimiz. Ismimiz? Ismimiz. Qani? Bizning Bizani Misol uchun mana O'zbekistonda nechta odam bor? Nechta odam ismi bor? Shularning bittasidan ichidan bittasi-da. Ularni poytaxti. Akbar. Yo'q. Akbar. Eslatib o'taman, o'g'il bolani ismi. Sardor. Yo'q. Afg'on. Yo'q. Qobil. Yo'q. To'g'ri. Yo'q. To'g'ri. Endi oxirgi savolga kelgan, oxirgi savol. O'zbekistondagi eng yaqin bo'lgan davlat nomi nima? Qozog'iston. To'g'ri. Kambek bo'ladi. Kambek. Yakkachi fanimiz tugadi. U 2 barligida hozir tarix yo'q. 3 barlik savollar. Siyob bozori qayerda joylashgan? Nima bozor? Siyob. Yo'q. Siyob. Siyob. Voy, rostini bilmadan qo'rqaman. U viloyat. Viloyat. Shu paytda oyga qo'ydi. Andijon. Yo'q. O'zbekistondami? Ha. Samarqand. To'g'ri. Yo'q, tanili bariki ko'proq dedi. Qo'ygan odam boshida. Bostirdi. Eng oson savol, qani qaysi yilni bosarkansizlar? Davay. 1100 kilometr qayerda joylashgan? Toshkentdan Xorazmgacha. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. Jigarlar, qaranglar bizani shuncha odam pastga bosmasdan ko'rar ekan. Qiyin emas, shundoq bosib qo'yinglar bo'ldi. Rahmat. Hop, Chorsudagi eng mashhur bo'lgan ko'chaning nomi nima? Narxaylar. To'g'ri. Really? Navgat edim. Olov hech qachon o'chmaydi. Bu yer Toshkentning qayeri? To'qqiz. Yo'q. Yo'q. Xotira maydoni. To'g'ri. Oxirgi savollar tarixi 3 ballilar. Ha, davay. Oxirgisi. So'nggi yillarda yo'qolayotgan kasb qaysi kasb? Уже u yo'qolib bo'lgan. Hop, boshqasi nima? Kasb. Yo'q. Podkastga avtobusga yaqin. Konduktor. To'g'ri. Bo'ldi, hop bizani tarix fanimiz tugadi. Endi musiqa kino faniga o'tdik. Bu 4 ballilar. Borsang qo'shig'ini kim aytgan? Nima? Borsam. Anu. Sevara Nazarxon. Yo'q.
Nimaga? Yo. Bosh harfi. Gol etganmi? Ha. S bosh harfi. Nima bosh? Man Toshkentda shu qiz. Yo'q. Sizlarga yordam bu guruh. Anu, Sevara Nazarxon bolalarga so'zlaydi. Yo'q. Guruhda. Ha, Sitora! Keyingi savol. Zamonaviy Yangi yil o'g'risi bu qaysi kino? Grinch. To'g'ri. The Grinch got a wonderful, awful idea. Sehrli ruchka kattalar kichkinalarga, kichkinalar kattalarga aylanib qoladigan bu Ko'rgandim. telefon qisira bo'ladi, eslatib o'ting. Bosh harfi K. Kattalar kichkinalarga, kichkinalar kattalarga. Ha, ko'rdingmi? Mana ko'rganman. Katta bola. Yaqin. Endi u yog'iga men yordam Bosh. beraman. Oqsoqol. Shahar emas bu. Kichkina bola. Kichkina kishi. Yo'q. Shahar dedim. Sen ham o'ylab ko'r. Shaharda. Bilmaydi-ku. Kdan boraman. Ayo. Katta. Katta odam. Hop, Muhammad Aliga. Baby mashinamga chiq qo'shig'ini kimlar aytgan? U guruh. Nimaga hammasi bu? Xoslarga oxirgi yordam u guruhi bosh harfi K. Telefon qisila bo'ladi. Hop, hozir Muhammad Amin telefon qilyapti. Ya'ni bizning ustozimiz Gulbahorga telefon qilyapti. Hop, Muhammad Amin savol topa olishim mumkinmi? Xudo xolis topadi. Ko'tarmasalar hozir. Oyingga qilsang ham bo'ladi, oyingdan Bir martagami? Assalomu alaykum, Gulbahor yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Hozir ikkita syomka topildi-da. Hop, bitta asli aytaman, arbitr qismini o'shani qaysi guruhga topshirish kerak? kimlar aytganlar? Hop, baby mashinamga chiq bu qaysi qo'shiqning kimlar bu Baby mashinamga chiq. Sanga eshigim. kimlar aytgan? Kimlar aytgan? Sanga eshigim ochildi. A few moments later. Bilmaysizmi, oxirgi javobingizni ayting, Gulbahor aka. Birinchi to'g'ri bo'lsa kerak. To'g'rimi? Hozir endi bilamiz Spotify. Mayli, Gulbahor aka, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, Gulbahor aka. Hop, Muhammad Amin to'g'ri javobni eshitishga tayyormisan? Bu to'g'ri javob. Gulbahor aytgan javobidir. Kambek qilaman dedimmi? Ya'ni sport bo'ladi, sanga kambek ko'rasiz. Hop, Mashinamga chiq, sanga eshigim ochiq. Yomon bola emasman, seni xafa qilmasman. dengiz bo'laymi, baliq bo'laymi? Bu qaysi serial? Dengiz bo'laymi? Baliq bo'laymi? Voy! Dengiz bo'laymi? Baliq bo'laymi? Bu multfilm shekil. Hop, bosh harfi K. Nahotki oddiy serial. Oxirgi yordam bu turk seriali. Baliq bo'laymi, dengiz bo'laymi? Dengiz problem. Hop, to'g'ri. Uni ham ko'radilar, uni ham. Qarasangda o'zi anaqasini. Hop, bizani musiqa darsimiz tugadi. Endi sport fanlariga keldik. Zidan Realda necha marta ketma-ket chempionlar
Ketma-ketmi? Ha, 3 marta. to'ppa-to'g'ri. Real. Alomat. Eng bo'yi uzun bokschi kim? Eng bo'yi uzun. Muhammad Ali. Yo'q. Endi Qaysi? qarang. O'zbekdanmi? Ha, Bahodir Jalolov. Yo'q. Uning ali. Ha, men gapirim. Bahodir Jalolov. Yaponiyada trend bo'lgan video bor. U video sport turiga bog'liq. Bu qaysi sport turi? Ha, hadi. Undan bo'ldi-ku, eski sizlar. Chao. Rasmi nima? Chao. Eshkak sizlar. Bos! Yoningdagi. Eshkak sizlar. To'g'ri. Yoninglardagini bosinglar, bekorga qo'yilmagan. Galmagan qilinglar. Hozir bizga tez obuna bo'lishingiz mumkin. Sizga 5 sekund vaqt beraman. 1 2 3 4 5. Obuna bo'ldingizmi? Rahmat. Futbolda o'yindan tashqari holat nima deyiladi? Futbolda o'ynagan holat. Dam olish. Yo'q. Men futbolni bilmayman. Bo'loqol. Ha, bo'loqol. Yo'q. Men bilmayman futbolni. Bahodir Jalolov. Bilmayman deb qo'ysammi? Yetar. Futboldami? Telefon qil. Bu kimga qilaman? No, oy bor, Bo'p, telefon berib qilaman. Hop, hozir Farangiz kimgadir telefon qilyapti. Kimga qilsan? Ha, o'rtog'im. Futbolda o'yindan tashqari holat Alo. nima deyiladi? Alo, uhaday, halaysan, ha, Farangizman. Futbolda o'yin Hozir bizda syomka ketyapti YouTube'ga. YouTube'ga syomka ketyapti. Savol beraman, savolimga javob bera olasan? Futbol haqida, futbol oson. Savollar bor. Hop, O'yindan tashqari. futbolda o'yindan tashqari holat nima deyiladi? Futbolda o'yindan tashqari holat nima deyiladi? Rosa futbol o'ynaysanlar-ku, toplaring-ne. Oldingilardan so'ra. Tanaffusmi? Oxirgi javobingiz bor? Outside? Outside? Bo'ldi, rahmat qoldiring. Keyin qo'raman. Hop, Farangiz so'r topishdim yo'q, nima deb o'ylaysan? Bilmadim endi. Hop, kim bo'lsa ham to'g'ri topishdi. San tap qolishdi. Hop, futbolda 4 ta gol nima deyiladi? 4 ta gol? Dublmi? Yo'q. Gol? Yo'q. Ikkilikdan keyin. Ha, Karta. yo'q. Pul. Yo'q. Muhammad Amin yaqinlashdi. Uning nomi kartaga yaqin. Karta o'yiniga yaqin. Durak. Qora xotin. Bo'ldi. Bosh harfi P. Et. Ля ты крыса, а! Bo'ldimi? Yaqinlashding. Polet. Yo'q. Portmi? Portugaliya deb qo'ymadim. Oxirgi savolmi? Ha. Lan, oxirgi. Hamma
narsani hal qiladigan savol. Yo'q, unda. To'xtatmaydi. Qayda, ha? Poli. Yo'q. Bosh harf, ikkinchi harfi O. O. Oxirgi harfi R. Poke. Ko'rsatdi. Yo'q, mana telefonni ko'rsatdi, bundoq qilib. Hisobga olmaymiz. Men sana aytmoqchiman. Hop, hisobga olmaymiz. Endi umumiy ballarni ko'ramiz. Hop, hozir sizlar bilan umumiy ballarni ko'rsatamiz. Hop, Muhammad Aminniki 35 ball. Farangizniki 33 ball. Lekin biz 2 ball aytmoqchiman. Lekin biz hech kimga xafa qilmaymiz. Farangizniki. Rahmat. Bu Muhammad Aminga tabriklaymiz. Oyga oxirigacha 100 mingta bo'lishimiz kerak. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sizlarga yana shunaqa zo'r videolar chiqarishimiz uchun bizga podpiska va like bosib qo'yinglar. Xayr! Jigarlar, mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. O'tgan safar mana shu ikkita yangi video qo'ydik. Shularga podpiska va like bos, esinglardan chiqmasin.